Bu joyni hamma qidirib yuribdi. Ushbu videolar montajmi yoki sun'iy intellekt orqali qilinganmi? Videoga like bosib oxirigacha ko'ring, bilib olasiz. Xullas, Instagramni portlatib yuborgan ushbu manzil real hayotda bor. Bu dunyodagi eng katta tuzli ko'l bo'lib, maydoni 10582 kvadrat kilometr atrofida. Hududning deyarli hammasi 2 metrdan 8 metrgacha qalinlikdagi jami 10 milliard tonnadan ortiq tuz bilan qoplangan bo'lsa-da, bu yerda hayot bor. Bir qancha turdagi jonivorlarni uchratsa bo'ladi. Hattoki pushti flamingolarni ham. O'zi bu yerdagi ahvol mana bunaqa. Lekin yomg'irli mavsumda yuzi ustini ozgina bo'lsa ham suv qoplaydi, hamda sayyoramizdagi eng katta tabiiy oyna hosil bo'ladi. Va dunyo bo'ylab sayyohlarning o'ta katta qismi aynan shu mavsumda oqib kelishadi. Hamda mana bunaqangi kadrlar bilan bizni ko'zimizdan quvontirishadi. Bu yer nafaqat sayyohlar, balki kinematograflarni ham e'tiborini tortgani sabab 2017-yildagi Yulduzlar jangi, So'nggi Jedi filmida Krayt sayyorasi sahnalari tasvirga olingan va yana bir nechta mayda-chuyda filmlar ham. Xullas, borish kerak. Mo'jizani o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz kerak. Videoga olib bizni atmetga qilsangiz, biz ham ko'rardik. Aytgancha, bu yerga bormoqchi bo'lsangiz, taksi to'xtatib Boliviya davlati, Salar de Uyuniga deysiz. Topa olmasangiz uyata, qarang, hattoki koinotdan ham ko'rinib turibdi bu joy. Lekin men hali sizni kanalga obuna bo'lganingiz u videoga like bosganingizni ko'rmadim. Sharmanda.